salom sizlar bilan timur hammamiz telegram ishlatamiz to'g'rimi va telegramda telegram premium degan platniy podpiskasi bor ya'ni to'lovli podpiska har oy to'lab turasiz va ko'pchilikning savoli telegram premium o'zi nima nima manfaati bor nima foydasi bor nima fishkalarni beradi sizga u pulga o'sha pulni har oy to'lab turish arziydimi va kim uchun kerak o'zi telegram premium mana shu hamma savolga qisqa lo'nda qilib mana shu videoda javob beraman sizdan bitta podpiska bitta like, i biz videomizni boshlaymiz Kettik. telegram premium premiumni обзо qilib berishdan oldin hozir sizlar bilan birgalikda kirib sotib olamiz premiumni iи keyin man sizga ko'rsatamn siz o'ylashingiz mumkin hali o'zing sotib olmagan bo'lsang qanaqa qilib aytib bermoqchisan deb man telegram premiumni ikki uch oy ishlatganman keyin o'chirib qo'yganman vaqtinchalik i man man. mana hozir shu video qilish uchun boshqatdan yoqib ko'rsatyapman mana telegramga kiramiz nastroykasiga kiramiz и bu yoqda telegram premium degan pozrazдeени bor bosamiz, lay, Pasada, kličit, ə, Döyiz, ge, oyge, bosamiz. i bu yoqda butunlay telegram premium sizga nimani taklif qilsa hammasini yozib qo'yibdi pastida подключить за два доллара девяносто девять в месяц deyapti т uch dollarga oyiga to'lov qilib borasiz mana подключитьni bosamiz и так подтверди покупку deyapti de. man face id bilan подтвердить qilaman bu narsa ishlab ketishi uchun siz nastroykasiga kirib pлатежный данный kiritishingiz kerak bo'ladi ya'ni viza kartami master cartami agar kiritilmagan bo'lsa mana shu to'layotgan paytingizda o'zi visa kartangni kirit yoki master kartangni kirit deb sizga nimani uh, menyuni chiqarib beradi manda chiqarmadi birdan mana yo'q youmanda hech narsa so'ramadi chunki manda uже платежный sistema настройка qilingan okayni bosamiz все so, telegram premium bizda endi bor orqaga qaytamiz i e ko'rishingiz mumkin tepada timur xatamov degan ismi familiyamni oldida endi галochka turibdi aslida pullik telegramda har xil kichkina мелкий fishkalar mavjud lekin man sizga aynan siz bilishingiz kerak bo'lgan funksiyalar haqida gapirib beraman birinchi narsasi agarda siz oldin besh yuztagacha gruppa va kanallarga obuna bo'lishingiz mumkin bo'lsa endi siz mingtagacha gruppa va kanallarga obuna bo'lishingiz mumkin lekin man oxirigacha tushunmayapman qaysi ahmoq mingta gruppa kanalga podpiska bo'ladi u telegramda keyin vaобhе o'tirib bo'lmaydiku telegram o'zini xususiyatini yo'qotib qo'yadiku bu telegramni o'zini asli xususiyati bu messenjer tez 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 kimgadir сообщение жo'natib kerakli informatsiyani qabul qilib olish agar mingta gruppaga подписан bo'lsangiz uni hammasidan sms kelayotsa yotsa jinnixona bo'lib ketadiku так что birinchi mana bu gruppa kanallarga besh yuztadan mingtagacha obuna bo'lishligi bu mani o'ylashim bo'yicha bu jinlik bu uchun pul to'lash Nakal, İkincisi, boyca, bu, a, man uchun noto'g'ri endi mana shunaqa qilib har bitta fishkani комментировать qilaman ikkinchisi закреп chatlar oldin siz beshtagacha chatlarni qadab qo'yishingiz mumkin edi endi o'ntagacha chatni qadab qo'yishingiz mumkin mani o'ylashim bo'yicha beshtagacha chatni qadab qo'yish bu nima deydi золотая середина oltin o'rtalik o'zbekchasida qanaqadir boshqacha tuyular ekan agar o'nta bo'lsa u пolnый telefoningizni ekrani yopilib qoladi закрепл chat bilan yangi biron kishidan сообщение kelgan bo'lsa agar uni ko'rmay qolasiz pastda qolib ketgan bo'ladi faqat закрепленный chat bilan turgan bo'ladi endi bu вкусовщина kimga qanaqa kimdir aytadi yo o'nta bo'lsin zo'r deydi kimdir aytadi yo beshta bo'lsin zo'r deydi man uchun beshta nормальны так что ikkinchi fishka ham pul to'lashga man uchun arzimaydi keyingi narsa endi sizda animированный eмод mavjud oldin проsтa emoд tanlab jo'natsangiz o'sha siz, uh, siz gapirayotgan paytingizdagi emotsiyani ko'rsatib berish maqsadida endi o'sha emotsiyani bu yanada zo'rroq ko'rsatib beradi o'zicha анимированный bilan ну bir ikki прикалываться qilish uchun приколный narsa lekin на постоянной основе е o'rganib qolasiz и как то shu uchun ham man pul to'layapmanmi shu ham arziydimi degan xayolga kelasiz endi kimga qanaqa manga аnimirnы bo'lmasa ham bo'laveradi to'g'risi man o'zi bunaqa стикер mana bunaqa kamdan kam ishlataman постоянно man kim bilan gaplashsam motiya kam ishlatganim sababli hamma o'ylaydiki san nima nima deydi чувство yumora yo'qmi sanda mana shunaqa nima deydi dubga o'xshab gapiraverasanmi deydi

bu funksiya siz uchun juda judayam kerakli funksiya bir biringiz то есть masalan montajorga bironarsa jo'natasiz montajor sizga biron nirsa jo'natadi masalanda katta fayl i mana shu paytda to'rt gigabaytgacha jo'natish mumkin bo'lganligi bu juda judayam zo'r narsa mana mani manga уже mana shu narsa to'g'ri keladi и yana bitta qo'shib ketadigan narsam избранная borku telegramda o'sha избраннаяga siz xohlaganinizcha

oldin sizni internetingizni скорость bilmayman gigabit bo'lgan taqdirda ham telegramni o'zida bepul telegramda ограничение по скорость turadi shuning uchun bitta bir xil скорость bilan скачиваться qiladi endi bu ogranичение yo'q endi скорость bo'yicha tezlik bo'yicha огgraniчение yo'q sizni internetingizni tezligi qancha baland bo'lsa o'shancha baland tezlikda siz fayllarni o'zingizga yuklab olishingiz mumkin bo'ladi bu ham zo'r narsa mana bilasizmi odamzodni eng qimmatbaho resursi bu pul emas bu uni vaqti vaqtni ekonom qilish bu juda judayam qimmatbaho narsa bu narsa sizga shuni beradi to'g'ri qanchadir sekund bo'yicha ekonom qilishingiz mumkin lekin bu yillar davomida bu nima deydi haftalar bo'lib ketishi mumkin oylar bo'lib ketishi mumkin tushunyapsiz так что mana shu tez yuklab olish mumkin bo'lgan xususiyati bu juda yam zo'r ish paytida videograf montajжеr boyagi aytganimdek mana shular uchun juda judayam zo'r rasxotadi keyingisi bu уже более такой прикольный narsa unchalik foydasi bor yoki yo'q deyaolmayman mana qarang голосовой jo'nataman hozir привет как дела endi bu распознавание речи qilib beradi mana bu a knopkasini bosamiz mana man gapirgan narsamni bu распознавать qiladida yozib beradi o'zbek tilini tushunmaydi rus tilini tushunadi ingliz tilini tushunadi va boshqa tillarni tushunadi lekin o'zbek tilini tushunmaydi mana ko'rdingizmi endi qanchalik bu narsa kerak yoki yo'q bilmayman kerak bo'lishi mumkin masalan sizga kimdir голосовой jo'natdi siz sobraниyada o'tiribsiz o'sha paytda mana shu распознава bosasizda nima degan bo'lsa o'shani eshitib tushunib olasiz agar o'zbek tilida gapirgan bo'lsa hammasi bir tiyin rus tilida gapirgan bo'lsa hammasi mana bundoq qani bitta прикolga o'zbekcha gapirib ko'raychi salom hammaga mani ismim timur распознавания bosdim tushundi to'xtang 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 boshqatdan boshqatdan hammaga assalomu alaykum mani ismim timur xatamov bugun biz telegram premium haqida video tushiryapmiz qani ko'ramiz odamlarga yoqarmikan yoki yo'qmi hozir gapimni qaytarib yozaman orqaga davay davay tushunma iltimos tushunma tushunma man hozir shuncha gapirgan gapim bekor bo'lmasin e hammaga salamu alaykum timur xatamov bugun best telegram premium habda video chrez xanako ramosyan короче to'g'ri gapirgan ge ekanman o'zbek tilini tushunmas ekanm keyingi narsa telegram premium aytyaptiki endi siz telegram premium olganingizdan keyin chatlaringizni mana bunaqa papkalarga taxlab qo'yishingiz mumkin masalan ish там oila balo battar отдельно maniki esa boshqacha там новая все cчаты и такдал так bo'lib turibdi hozir ekranda ko'rishingiz mumkin sizga bitta sекрет aytaymin man, um, bu aytay, man buni telegram premium olmasdan ham o'zim qilib qo'yganman prikol shundaki man платный подпиska olmasdan turib ham shu narsani qilganman bu yoqda telegram premium aytyaptiki siz telegram premium olsangiz mana shu narsani qilishingiz mumkin deb tushunarsiz keyingisi bu скорeе фишка emas pont ko'pchilik telegram premiumni bilasizmi mana shu uncha funksiyasi borligi uchun emas balki mana shu галочка turishi uchun mana timur xatanov turibdi yonida галочка turibdi bu yerda xohlagan emodiini xohlagan nimani olib qo'yishingiz mumkin bo'ladi o'zingizni nima nomingizni oldiga masalan animirovanniysi bor не bor там ishdaman занят masalan masalan manauna ishdaman işte bo'ladi так unaqa qilsangiz man hozir yurib ketyapman bo'ladi masalanda yoki просто o'zini standartniy yulduzchasini qo'yib qo'yishingiz ham mumkin ko'pchilikni bilaman mana shu narsa uchun olgan qolgan narsasi umuman qiziqtirmaydi unga prosta telegramga kiradi tekst yozadi chiqib ketadi borligi borligind va oxirgi narsasi bu qarang telegramga nastroykasiga kiramiz bu yerda оформленияga kiramiz pastga tushamiz endi pastda bizada uchta yangi telegramni o'zini значокni o'zgartirish mumkin o'zini значокi masalan mana premium mana bunaqa значок da turbo mana turboni qo'ydim chiqdim ko'ryapsizmi mana telegrammni значогi logotipi o'zgardi бестолковый narsa bormi bu yo'qmi nima farqi bor menga hech qanaqa funksionald manga foyda olib kelmaydi hech qanaqa manfaat olib kelmaydi man o'zim серьезно jiddiy sezgan funksiyalarimdan biri bu birinchisi to'rt gigabaytgacha bo'lgan fayllarni jo'natish ikkinchisi ускоренная загрузка ya'ni siz скачать qilayotganingizda ya'ni fayllarni yuklab olayotganingizda hech qanaqa ограи yo'q va uchinchisi nima uchinchisi nima deyishim mumkin uchinchisi haqida распознавание речи mana shu прикольный прикольныйsidan chunki man ruschada ko'proq gaplashaman o'zbek tiliga qaraganda hayotda man to'g'risini aytib ayt qo'ya qolay o'shaning uchun man ko'pincha masalan o'rtoqlarimga bironsa голосовой jo'natsam ruschada jo'nataman ular ham menga ruscha jo'natadi o'sha paytda man biron joyda совещанияda yoki u bu joyda o'tirgan bo'lsam голосовойni ochib o'qib nima qila olmayman eshita olmayman o'sha payt распознавани bosaman и o'qib olaman rus tilidagi распознавания rejisi juda judayam yaxshi ishlaydi o'zbek tilidagisini o'zingiz ko'rdingiz endi bu telegram premium kim uchun kerak degan savol bersangiz agar oddiy sreдне статистический odam bo'lsangiz agar telegramni faqat там oilangizga rasm jo'natish qanaqadir yangiliklarni ko'rish telegram kanallaridan переписываться qilish bir biribian sizga telegram premium umuman kerak emas agarda siz kontent kreator bo'lsangiz montajor fotograf videograf mana shunaqa ishda ishlasangiz agar telegram bu siz uchun juda judayam zo'r instrument o'zi aslida telegram premium o'sha sizni vaqtingizni qisqartirib beradi tezroq fayllaringiz yetib boradi kerakli odamga kerakli odamdan sizga kerak bo'lgan fayllar tezroq yetib keladi mana shu tarzda ishlatsangiz agar telegram premium sizga kerak mana shu odamlarga kerak oddiy средний статистический odam uchun telegram premium umuman kerak emas har oy uch dollar ya'ni yoki besh dollarmi bilmayman to'lash shart emas mana bu galochka hammasi pont так что telegram premium haqida obzorimiz o'z nihoyasiga yetdi agard sizga ushbu rolik yoqgan bo'lsa keyingi roliklarda ko'rishguncha bitta layk like, bitta kommentariy qoldiring kanalimizga obuna bo'ling yanada qiziqarli videolarni kutib qoling hammaga xayr sizlar bilan timline aka timur xatamov yo'q timur xatamov ak timline